1-iyulda Icon do'konidan ajoyib yangilik. Videoni oxirigacha ko'ring, ungacha yangi do'konimizni обзор ini qilib beraman. Let's go! Yangi do'konimiz Mirobod tumani, Alfraganus savdo majmuasida joylashgan. Yuring, ichini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib Icon фишка sidan boshlaymiz. Mijozlarimiz uchun to'rt xil kompyuter yig'ib qo'yganmiz. Kelib test qilib, o'zingizga yoqqanini xarid qilishingiz mumkin. O'zbekistonda hali bunaqasi bo'lmagan. 1-iyul kuni mana shu klaviatura, мышка komboni 10 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bundan tashqari игровой кресло larimizga 50 foizgacha chegirma. Eng muhimi, 10 dona mana bu сборка ni 570 dollardan tayinlab qo'ydik. Bunaqasini hech qayerdan topolmaysiz. Icom do'konida любой brendni klaviatura, мышка, kompyuterni topsangiz bo'ladi. Har doimgidek kompyuterlarni bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Kompyuterxona ochmoqchi bo'lsangiz, под ключ xizmatlarimiz mavjud. Kompyuterlarni esa eng arzon narxlarda olsangiz bo'ladi. Bunaqasi faqat Icomda.